Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Xo'p. Bugun 4-may, haftaning yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Aka, bu futbolkangiz nechi puldan endi? Aka, buni oxiri 6000, 6,5 sotib, 5,5 qilib beramiz оптом ga. Yaxshi, bunisi ham narxi bir xil. Ikkovi bitta. Ha, расцветка ekan, a? Ha, ikkita размер, 4 yosh, 6 yosh. Yaxshi, bu Bunisini 6000 so'm qilib Сетка? beramiz. Сетка. Bu ham ikkita размер, 4 yosh, 4 yosh, 6 yoshli. 6000 so'm dedingizmi? Bunisi 6000 so'm qilib beramiz. Yaxshi. Endi Bunisi bundan qolmadi. Buni 8000 so'm berdik. Tepa past bambukdan sho'rtigi bilan bu. Mana. Заказ biza qilib beraveramiz. Yaxshi. 8000 so'mdan. Xo'p, mana bu nimalaringiz nechi puldan? Bularni oxiri berishimiz 7800 so'm. Сетка, birinchi sortidan. Сетка ekan, 7800 so'm ekan, a? Yoshga tushadi, standart. Yaxshi, telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 442. 442. 87 70. 87 70 ga telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa. Yettita расцветка si bor buni. 7 ta расцветка si bor. Ha? Yaxshi. Mana pachkadagi tovarlar sizlarni kutyapti intizorlik bilan. Qachon olib ketasizlar ekan deb. Mana. Telefon nomeringizni aytdik-a? Ha? Bo'ldi, yaxshi.